2014 qancha yurgan? 87 ming. O'ziniki halolmi? 87 ming Salondan olib chiqmagan. yurgan dedilar. Yo, hamma mashina salondan chiqadi. Yo'q, endi qo'lba qo'l bo'lmagan. Hisob ma'lumotda. Kraskasichi? Kraskasida kapoti juda petnochasi bor. Kapoti juda petnosi bor, ha? Lekin mashina zo'r ekan. Hamma gap narxida. To'rtta balon juda ham yaxshi holatda. Turishi zo'r. Sons gibrid ekan, ha? 14. Bu petno bo'lganmi yoki kapot to'liq sepilgan? Yo'q, petno mana. Yo'q. Bu generalni ham bo'ladimi? Narxi nechi bu? 5,5. Yomon qimmat aytyapsiz, bo'lishini ayting. Kelishdi beramiz. Savdosi bor, ha? Ha, savdosi. Ha, qo'yamiz shu videoni, mabodo u kimga manfaatli bo'lsa, aka nomerlarni qo'yamiz, telefon qilib savdo qilib olishingiz mumkin. Savdosi bor debdilar, to'g'rimi? Nasiyaga ham berasiz. Nasiyaga ham bo'ladi debdilar.